Aynı vaqtda Jizzax viloyatining Zomin tumanida yosh chegarachilar vatanparvarlik musobaqasi tashkil etilgan. Ushbu musobaqada 8 ta umumiy o'rta ta'lim maktablari o'quvchilari ishtirok etmoqda. Assalomu alaykum, hurmatli askarlar. Mana bugun yosh chegarachilar vatanparvarlik va sport musobaqasining ochilish marosimi bilan bosqichi hammalaringizga omad tilayman. Hamda sochish. Bunga ajratilgan o'sha belgilangan vaqt bor, belgilangan vaqtda yig'ish kerak, belgilangan vaqtda sochishimiz kerak. Maktabning burgutlar jamoasi.